Gap shundaki, ayol yolg'iz boshi bilan qizi va nabiralarini boqmoqda. Ular yashaydigan uy esa bir abgor holatga borib qolgan va ana shu uyning bir qismi kuchli yog'ingarchilik oqibatida qulab tushgan. Ayol esa uyning qolgan qismi ham qulab tushishidan xavfsiramoqda. Keksa ayolning topgani ro'zg'orni tebratishga arang yetadi. Uyni qaytadan mustahkam qilib qurishga esa oilaning imkoni yo'q. Biz ushbu ayolning murojaatini e'tiborsiz qoldirmadik. Muxbirimiz Shavkat Aminov ushbu xonadonga bordi va vaziyatni o'z ko'zi bilan ko'rdi. Mazkur murojaat ortidan aynan shu hududda bo'ldik. Mana o'sha murojaatda tasvirlangan uy. Ochig'ini aytganda bu yerga kelgunimizcha bunaqa manzaraga guvoh bo'lishimizni kutmagandik. Uyning faqatgina nomi qolgan, devorlar har lahzada qulab tushadigandek. Ichkariga bosh chiqishga esa yurak betlamaydi. O'zi shu tom badan shunday ko'tarildi. Ko'tarilgan ana uni og'ana aytyapti. Og'ana ayt degan ma'noya ish shunday kelyapti-da. Ovozlab kelyapti, g'uppirdib ovozlab kelyapti. Hozir kunduz kuni kiramiz 1:30. Mana karavotga kechasi yotamiz. Bo'lmasa dalada yotamiz, soyada o'tiraman. Balam shu ikkita mayli o'zimni o'lishimga roziman, ikkita nevaram shu ikkov soqqasin deyman. Shu ikkita otashiq dedim balam soqqasin. Uy bekasi bo'lmoq bu ayol turmush o'rtog'i olamdan o'tgach 3 nafar qizini oq yuvib oqtaradi. Umr bo'yi dalada mehnat qilib, qaynotasi qoldirgan mazkur go'shada ularni o'rab chirvab turmushga uzatdi. 5 yashar oldi, 5 yashar o'zi 1 yashar bacham bilan paxta yechib terib, kurka qildim, tovuq qildim, o'zimda ungardim. Topsam yeyman balam, topmasam choy bilan qurg'onamni o'tkaraman. Ana shu katta yeyman, katta cho'yman desam, men bundaq yurmaydim bilib. Bunda 3 ta qizim oq yuvib oq chiqarilmaydim. Ko'chaga qaraga chavoman nafsim qo'yversam. Boriga shukr qilib, kartoshka ekaman, piyoz ekaman, o'zim qulmakan ekaman. Qarib yarim asr avval paxsaroy bilan ko'tarilgan devorlar yillar o'tib mahalliy aholi vaqmak deb ataydigan zararkunandalarning o'chog'iga aylangan. Hatto shiftdagi yog'ochlarda ham bu zararkunandalarning izini ko'rish mumkin. Qolaversa, shu kunga qadar hatto tomi tuzukroq yopilmagan uyda chakka o'taverib, vaziyatni yanada ayanchli ko'rinishga keltirgan. Bulut bo'lganda, yomg'ir yoqqanda bizga qo'rquv bo'lsatdi. Uyimiz og'inib ketadi, ham havo gumburdaydiki, gumburdagan devorimiz og'inib ketadi deb bir vahima yechamiz. Biz endi harakat qilamiz, ikkinchiga kuchimiz yetgancha. Lekin tiking endi u bu ishga erkak qilgan ishni erkak kishi qila olmaydi. Ayni paytda Bonatxola turmushi o'xshamagan qizi va uning bolalari bilan birga yashamoqda. Oilada erkak bo'lmagani bois ayollarni yog'inli kunlar kelgunicha tuzukroq boshpana tiklab olish tashvishi qiynamoqda. Men och qolganini so'ramaganman. So'ramayman ham, shu men uyimda tiklab yashab bo'ldi. Bu yaqiyat 10 ta qo'lim sog' bo'lsa, paxta teraman, kurka qilib tovuq qilib kunimni shunday o'tkaraman. Och qolmayman. Lekin uyga kuchim yetmaydi, fundament ola olmayman. Bir pundan iyi qilolmayman, men Ahmed ko'rib turibsizlar. Yana qilganimki, ehtimol 61 ga kiryapman. O'ylaman, ketaman ikkita qiz bilan buni kim qilib beradi, kim qaraydi. Mahalla raisining so'zlariga ko'ra, oilaning bugungi ahvoli tuman rahbarlariga ma'lum. Qolaversa, mahalla ham imkon qadar oilaga ko'mak berish harakatida. Bu kishi masalan, bu kun o'tib ketib, ertaga qish darajasiga borsam, ertaga qor yomirda nima qilaman degan o'y xayol bilan turibdi. Lekin mutasaddi rahbarlar hammasi buni hisobga o'tibdi. U kishini bu kishinda yomirli, sochili yana xavfli holatda qoldirmaydi. Bu kishiga qaysi yo'l bilan homiliyadan bo'ladimi, boshqa joydan bo'ladimi, albatta kelib komissiyalar ko'rib, o'lchab, bu kishiga sharoitiga o'sha uylarini oldin o'sha vaqt-vaqt yib ketib, o'sha bolar taxtalari yaroqsiz holga keltirganligi uchun bu kishiga bir sharoitlik qilib, ertaga o'sha narsa yana yib ketmasa chiroyli joy qidirish rejalashtirilyapti. Fursat topib Bonatxolaning hovlisiga ham e'tibor qaratdik. Mahalla tomonidan yordam tariqasida berilgan pomidor ko'chatlari yashnab turibdi. Hovlida bir nechta parada boqilyapti. Demak, xonadon egalari mehnatdan qochishmaydi. Faqatgina turmush tarzini yaxshilashga ozgina ko'mak berilsa, ularni qiynayotgan xavotirlarning arishiga e'tibor qaratilsa kifoya.